assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz podpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz rossiyaning moskva sankt peterburg krasnodar va novosibirsk shaharlaridan o'zbekistonga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin bundan tashqari Granitsa kirdi chiqit xizmatlarimiz ham mavjud to'liq ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlari orqali bilib olishingiz mumkin diqqat rossiyada ishlab yurgan barcha migrantlar ogoh bo'ling noxush xabar rossiyada yana migrantlarga qarshi reydlar boshlandi moskvada yakka kurashlar bo'yicha klubda mashg'ulotlar vaqtida reyd o'tkazildi xavfsizlik kuchlari daganskaydagi ermak klubida tekshiruv o'tkazish uchun kelgan u yerda ular ekstremistik jamiyatni tashkil etish ishi bo'yicha tintuv o'tkazgan va migratsiya qonunchiligi buzilishi haqida ma'lumotlarni tekshirgan tekshiruv davomida tergovchilar yigirma bir nafar xorijlik migrant aniqlangan ulardan olti nafari mamlakatga kirish qoidalarini buzganligi ma'lum bo'lgan migrantlarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar tuzildi deyiladi xabarda rossiyada ishlab yurgan barcha aka opa singillarimizdan ogoh bo'lishingizni iltimos qilgan holatda videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi eng so'ngi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalimiz orqali doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat